Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Olma yesa yoki hidlasa kishi aniqdir yurakka quvvat berishi. Miya yu yurak ham baquvvat bo'lar, foyda topar yana nafas chiqishi. Olma nafaqat xushxo'r meva sifatida, balki shifo baxsh ne'mat sifatida azaldan qo'llab kelingan. Xalq tabobatida bu meva bilan quyidagi kasalliklarni davolashgan. Olma meyvasi bilan peshob yo'li toshlarini tushirishda, oshqozon, ichak yallig'lanishida, surunkali bot kasalligini davolashda, ovoz bo'g'ilishini davolashda ham bu meyva benazir vosita hisoblangan. Zamonaviy tabobatda olma meyvasining qator mikroblarga qiron keltirishini, qon harakatini maromiga solishini, parishon xotirlik, miya xorg'inligini ketkizishi e'tirof etiladi. Shuningdek, podagra va dizenteriya kasalliklarida olmali parhez qo'l kelishi isbotlangan. Olmani pyure shaklida iste'mol qilish ham foydali. Olma sharbatlari beqiyos ne'matlar hisoblanadi. Ammo serquyosh ülkemiz olmalar tarkibida qand miqdori ko'pligi bois sharbatlarga mineral yoxud qaynatib sovutilgan suvni tengma-teng navbatda qo'shib iste'mol qilishlari maqsadga muvofiqdir. Chuchuk olmalardan kompotlar tayyorlab ichilsa, qaynatilgan meyvalari ham yeyilishi lozim. Olma band qismi pichoq bilan tozalanib, chuqurcha hozirlanib, unga sof asal solinsa va buxonada dimlab pishirilsa, ko'plab dardlar oldi olinadi. Olmali shirinliklar ham hazmi yengil va foydali hisoblanadi. Olma sharbati ich ketishining oldini oladi. Shirin va xushta'm olma yurakni mustahkam qiladi va kayfiyatni ko'taradi. Nordon olma ham oshqozon faoliyatini yaxshilab, ich ketishini davolashda yordam beradi. Ko'ngil aynishining oldini oladi. Biroq asab tizimi uchun foydali emas. Olmaning xushbo'y hidi miya faoliyatini yaxshilaydi. Olma och qorinni tez to'ydiradi. Ko'pchilik bolalar olmani hali pishmasdan turib yeyishni xush ko'radi. Biroq pishmagan olma yeyish mumkin emas. U istmalashga olib kelishi mumkin. Angliyaning Norwich shahrida oziq-ovqatlarni tadqiq qilish bo'yicha institut mutaxassislari hayoti davomida olma va olma sharbati iste'mol qiladigan odamlarning yuraklari fiziologik nuqtai nazardan yosh bo'lishini aniqlashdi. Bunday odamlarning yurak-qon tomir tizimlari olmani iste'mol qilishga moyil bo'lmagan odamlarnikidan 17 yoshga yosh bo'lar ekan.